Yangi skuterdan ko'ra 900 dollar, 900 dollarmi, 800 dollar arzon. Narxi 700 dollar. Uchta joyda пятно bor. Skuter ideal holatda, 2636 kilometr yurgan. Lidi skuter varianti. Mana qaranglar. O, takli. Gabarit вообще katta. Xo'p, aybga kelsa, mana sizlarni yerda plastmassasi yo'q. Keyin uni yerda unaqa чехол chasi yo'q. Уже fonarli, bu yerda knopkachasi yo'q. Garantiya servislarni beramiz. Skuterimiz ideal holatda, qop-qora bo'lib turibdi mana. Задний lari bor. Ideal holatda. Kimda qizig'i bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaveringlar, ishlarni bitkazib beradi. Xullas, o'zimiz minib yurgan skuter, toychoq. Orqasiga bemalol manga o'xshagan odamni 3 kishi sig'sa bo'ladi. Mana. Buni qaranglar, ideal holat. 007 nomerlar qadab berganmiz, прошивка larda u mana. Mana tepalari ideal holat. Ichi tepasi. Ichini tepasi ko'rsatdi mana. Siz aloqaga chiqasiz, o'zimiz minib yurgan, ha? O'zimiz minib yurgan. Sotaveramiz, farqi yo'q akalar. Shuning ichidamiz biz.